13-maktab oila market va 22-sadik yaqin bo'lgan xonadonimizni obzori. Uy oldida parkovka qilingan. Assalomu alaykum hammaga. Zarafshon Sale obunachilari 12-8-9-xonadonni bugun obzorini qilib o'tamiz. Xonadonimiz mebellari, yumshoq mebellari, shkaflari, gilam, parda, jalyuzi hammasi tashab ketiladi. Faqatgina televizor, xolodilnik, kir yuvish mashinasini olib ketishlari mumkin. Bu yoqda spalni 2 kishilik, remontlari hali 1 yil ham bo'lmagan. Ko'rishinglar mumkin. Bu bitta detskimiz, mebellari mana bunaqa 2 etajli mebellari ham bor. Parketlari yangi. Xonadonimiz 1-qavatda joylashgan. Juda ham shinam. Yumshoq mebellari bor. High-tech usulida remontlar qilingan. Televizorlari, gilam, parda hammasi tashab ketiladi. Kuxnyamizni ko'rishinglar mumkin. Uголок o'tirishga mebellari, kuxnya garniturlari bor. Bu yoqda yana bitta bolalar xonasi qilingan. Ko'rishinglar mumkin. Darslarni qilishga anaqa gullari hammasini tashab ketiladi. Xonadonimiz narxini 58.900 ga baholadik. Zarafshon Sale obunachilari uchun ulgurib qolinglar. Mana bu yoqda vannalarimiz. Endi o'zlari narsalari bor. Bu yoqlarni olib ketishadi. Hojatxonamizda ham aristonlar qilingan. Issiq suvga. Zarafshon Sale